Andijondagi 6-maktabda 9-sinf o'quvchisining homilador bo'lib qolishi ortidan shahar maktablarida qizlarning bokiraligini tekshirish kuchaydi. Bu haqda Ozodlikka shu maktab o'qituvchilari va mahalliy fuqarolar yig'ini faollari ma'lum qildi. 6-maktab rahbarlaridan birining aytishicha, ayni maktabning 9-sinf o'quvchisining homilador bo'lib qolgani, uning noyabr oyi oxirida maktabga bir necha kun davomida kelmagani sababini aniqlash davomida ma'lum bo'ldi. U 25-noyabr kuni darsga kelmadi. Buvisiga telefon qildik. Buvisi insult bo'lib qolgani va ayni vaqtda nabirasi unga kasalxonada qarayotganini aytdi. 27-noyabr kuni qizning uyiga tekshirgani bordik. Buvisi bu gal istmas chiqib yotganini aytdi. Tibbiy ko'rikdan o'tkazilganda o'quvchining homilador ekani aniqlandi. Yana bir o'qituvchining aytishicha, tibbiy tekshiruvlar natijasida 15 yashar qizning 6 oylik homilasi borligi aniqlangan. Maktab o'qituvchilari bu qiz yoz faslida homilador bo'lganligi uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olmasliklarini bildirdi. 7-dekabrda uylariga borib, o'quvchidan bildirishnoma oldik. Qizning aytishicha, bu holat u yozgi ta'tilga chiqqan paytda yuz bergan. Bosqichli imtihonlar paytida qizda hech qanday o'zgarish yoki ruhiy tushkunlik holatlari aniqlanmagan. Bu holat maktabda yoki maktab o'quvchilari tomonidan sodir etilmagan. O'quvchining darsdan keyingi holatiga ota-ona yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxs javobgarligi hammaga ma'lum. Andijon shahar ishchilar dahasi fuqarolar yig'ini faollari qiz hozirda shifokorlar nazoratida ekanini bildirdi. Mahalla faollaridan birining ma'lum qilishicha, maktab o'quvchisining homiladorligi aniqlangach, shahar hokimligi qizlarning bokiraligini tekshirishni kuchaytirgan. Maktabda qizlarni UZIdan o'tkazyapmiz. Har bir maktab qizlarini tashkillashtirilgan holda poliklinikalarga olib borib, qizligini tekshiryapti. Tekshiruvlar ancha oldin boshlangandi, lekin 15 yashar qizning homilador bo'lgani aniqlangach, tekshiruvlarni yanada kuchaytirdik. 6-maktab rahbarlaridan birining ma'lum qilishicha, 15 yashar maktab o'quvchisining homilador bo'lgani shahar hokimligi, ta'lim boshqarmasi va fuqarolar yig'ini faollarini oyoqqa turg'izgan. Hammani oyoqqa turg'izida shu voqea. Rosa ko'p majlis qildik, ota-onalarni chaqirtirdik, mahalla komitetidan, poliklinikadan ginekolog vrachlarni chaqirtirib majlislar o'tkazdik. Qizning uyiga juda ko'p, har kuni borib xabar olyapmiz. Mahalla komitetidagilar bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Andijon shahar ishchilar dahasi faollaridan biriga ko'ra, hozirda qizning kimdan homilador bo'lgani aniqlashtirilmoqda. Ichki ishlar xodimining ta'kidlashicha, qizning turli ko'rsatma berayotgani tekshiruv ishini murakkablashtirmoqda. O'tgan oy Ozodlik Samarqand viloyatidagi kollejlar va o'rta maktablarning yuqori sinf o'quvchilari ginekolog tekshiruvdan o'tkazilayotgani haqida xabar qilgandi. Qizlarning bokiraligini tekshirish tadbiri prezident Shavkat Mirziyoyevning o'z joniga qasd qilgan ayollar soni oshgani yuzasidan bildirilgan xavotirlardan keyin kuchaygan edi.